inson qadri ulug'lanayotgan mamlakatimizda ichki ishlar organlari xodimlarini munosib taqdirlash va ularning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab quvvatlash masalasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda jumladan jinoyatchilikka qarshi kurashish huquqbuzarliklar profilaktikasi samaradorligini oshirish fuqarolarning huquq va erkinliklari qonuniy manfaatlarini himoya qilish yo'lida sharafli burchini bajarib mardlik va jasorat namunasini ko'rsatgan xodimlar har yili davlatimiz tomonidan munosib taqdirlanib borayotgani fikrimizning yorqin dalilidir ichki ishlar organlarining eng quyi bo'g'inida xizmat qilayotgan xodimlar bunday e'tibordan chetda qolmayotgani esa ayniqsa ahamiyatlidir andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini the... saqlash boshqarmasi po'st patrul xizmati batalyoni uchinchi otryad bo'linma komandiri serjant ilyosbek eshmatov bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yildan buyon ushbu tizimda xizmat qilib kelmoqda xizmat faoliyati davomida o'n uch marotaba rag'batlantirilgan ilyosbek eshmatov o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirma birinchi yilgi farmoniga ko'ra sodiq xizmatlari uchun medali bilan ham mukofotlangan edi bu yuksak e'tirof menga yanada mas'uliyat bag'ishladi deydi u suhbatimiz davomida bugungi kunda o'zbekiston respublikasi prezidentimizni ichki ishlarga bo'lgan e'tibori e, har bitta biz bilan xizmat yelkadosh xizmatdoshlarimiz serjant va savdorlar chetda qolmayotganligi hamda mana menga berilgan ikki ming yigirma ikkinchi yili davlat mukofoti bilan sodiq xizmatii medali bilan men o'zimni yana kuch quvvat kelgusida davlat ke, bu hamda davlatga sidqididan mehnat qilishlik bunga bu darajaga yetib kelishimga meni avvalo shu tizimda ishlayotganligim sababli birinchi o'rinda meni ota onam oilam hamda shu ichki ishlar tizimiga qabul qilganimdan keyin menga o'rgatgan ustozlarim mana yo'ldoshev mo'min akam ro'ziy mahmudjon shulardan ishlash jarayonida olgan o'gitlarim saboqlarimni kelgusida yelkadosh safdosh xizmatdoshlarimga yetkizishga hamisha haqchil vatan oldida burchini sidqididan bajarishga va'da beraman har <laughs> birta qilayotgan <laughs> ishlarimiz va davlat davlatimiz tomonidan berilayotgan e'tiborlar har birta xodimni qilayotgan mehnatdan chetda qolmasligiga guvoh bo'ldim